Uning boshi ishning bu ravishga kirishini hech bir kutmagan edi. Boshqa hamma kishilarday u ham Zidaning chutqaloqlarini qizning nozi deb bilar va tez o'tib ketishiga ishonardi. Shu uchun ko'ngillarini juda besaramjonlik bilan o'tkazib, kech kelganda entikentik ichkaridan tinchlik xabar kutardi. Besh kungacha har oqshom bir xilda sovuq xabar chiqib turdi. Kelinchakning chutqalog'i tutib qoldi. Bu besh kun ichida mingboshi o'z iqroricha 5 yillik zahmat tortgan edi. Mahkum ishlarini hakimjonga tashlab qo'ydi. Zaten to'y 2 kun qolganda yonidagi muhr ham hakimjon kissasiga tushgandi. Bir yoqub bir joyda bir nafas o'tirolmaydigan narsa 6-7 kundan beri mingboshi yonidan jilmaydi. Jahli chiqib to'nin teskari kiymoqchi bo'lgan mingboshini gap bilan sovutadi va yo'lga soladi. O'zingiz aytasizki, dedi Mir Yoqub, sizga jah deganda qo'lga qo'nadigan tayyorgina qush bo'lsa. Bunaqa qo'lga qo'nmaydigan yovvoyi qushlarni ovlashga hunaringiz yo'q ekan. Shunday bo'lgandan keyin tishini tishga qo'yib chidash kerak, xo'jayin. Chidab-chidab shu yerga keldim. Obbo, 3 kun o'tmay turib, shunchalar dostsizlikmi? Yovvoyi qushlar sekin alda-balda bor ketadilar. Qo'rqitsangiz bir yetib uchib ketadi. Uchib keta qolsin, shtobda bor ket degin bor. Esingiz joydami, xo'jayin? Menga qarang, bu nima gap? Ket desangiz jon deydi, shamolday uchadi. Unga sizning ket deganingiz yovvoyi qushga qafas darchasini ochganday gap. Kim armonda qoladi? Bumi? Mingboshi o'ylab qoldi. So'ngra yuvoshlanib ketdi. Rost aytasan. Qaraganda esning hammasi ketganga o'xshaydi. Mir Yoqub bilan Xadichaxon shu 5 kun orasida bir-birlaridan qochmaydigan darajaga keldilar. Xadichaxon uni kunda 3 marta chaqirsa, bu uni 5 marta chaqirardi. Pichir-pichir gap, maslahat. Tutqaloq 5 kun batartib davom etganidan keyin Mir Yoqub mingboshining juda yomon bo'lib boshlaganini payqadi. O'zining 2 g'ildirakli sariq foydalanini oldirdi. Qani yuring, xo'jayin, dedi. Mingboshining e'tirozi va bahonalariga qaramasdan, yetaklab borib-borib to'kin qo'zqaldi. Orqalarida yarog'li ot qorovul ertalab yo'lga tushdilar. Shaharda mingboshini eng yaxshi va ovoz samovarga tushirdi. Boplab nonushta qiling, xo'jayin, choy iching, tomosha qilib turing, men tezda kelaman, dedi. Yana to'kin ko'tarib ketdi. Mingboshi qaymoqlar va shirmon nonlar bilan nonushta qilarkan, shaharga nima uchun kelganini bilolmasdan bosh aylanardi. O'yladi, oxiri bir qaltis ish chiqib qolganga o'xshaydi. Bo'lmasa, buncha shoshilinch kelmas edik. Bu Mir Yoqub bir ishni o'ylamasdan qilmaydi degan qarorga keldi. So'ngra yana o'ylashda davom etdi. Shu qurollarning bir-biri bilan urushgani yomon bo'ldi. Ko'p odam qirildi, deydi noyib to'ra. Mening mirzam Sokolov ham daraksiz ketdi. 3 oydan beri daraki yo'q. Yurt ham samovarday asta-asta qaynab yotibdi. Bir to'shadi bu. Yomon to'shadi lekin. Odamlarning yuziga qarasam, o'ris musulmon hammasining ko'zi bejo, yutaman, deydi. Qimmatchilik bo'lgan sarafchi olyapti. Shunday oqtoshoning xazinasi qoqlanib qolganmikin? Oqtosho, mening gapimga kirsa, yurt bersa berardiki, tezroq yarash qilib odamlarni tinchitardi. Allaqaylardagi yurtlarni deb boshini qazoga tutadimi kishi? Bu o'ylar mingboshning niyatiga birinchi kelayotgan o'ylar edi. U bunaqa narsalarni o'ylab o'rgan odam emas. Faqat yurt orasida har xil gaplar yuradi. Hamma amaldorlarni shu qatorda mingboshlarni ham urushga jo'natarmish deydilar. Hamma yurtni poyezdga solib, Germaniyaga qarshi haydarmish degan gaplar eshitiladi. Bu gaplar mingboshga ta'sirsiz qolmaydi. Mingboshi ham zamoni oxir bo'lishiga ishonadi emasmi? Zamoni chinakam oxir ketgan bo'lsa kerak deb o'yladi. Yo'l ochiq bo'lsa hajga ketardim, deb qo'yadi yana orqasidan. Yo'l ochiq vaqtida qayda edim, tasdiqni ham juda kechikib berayotir xudovandliklarim, deydi o'z o'ziga. O'ylanib o'tirib ustunga suyanganicha uxlab qoldi. Ko'zini ochgan vaqtida Mir Yoqub tepasiga kelib, qani yuring, xo'jayin, deb turardi. Bu safar Mir Yoqubning o'z foytuni emas, kirakash isvosh bilan yangi shahar qismida bir qavatli eskiroq binoning shiytonli zinasi oldida to'xtadilar. Mingboshi xursand bo'lib kuldi. Bu joy unga tanish edi. Qani yuring, xo'jayin. Qishloqda aytsang bo'lmasmidi? Xuddi zinasining tagiga olib kelguncha hech narsa demaysan. Men sizni yomon yo'lga boshlaymanmi, xo'jayin, dedi Mir Yoqub va kuldi. Mingbosh ham ma'lum kulishi bilan kulib eski gapini takror qildi. Obbo bezasqay. Shaharning buzuqlik ila nom chiqargan mashhur nomerlaridan biri edi. Bu nomerga keladigan kishilar faqat ayshu ishrat uchungina to'xtalardilar. Shu uchun u bir xonali ayrim uylardan iborat bo'lib, yarim qorong'u uchalarda bir past, 2-3 eski kursi, bir ovqat stoli va bir javonchadan boshqa hech narsa bo'lmasdi. Odamning hayvonlik xurflari avj olgan vaqtda har narsadan go'zal ko'rinadigan bu xonalarga u xurflardan ozoda bo'lib kirgan odamni dafatan belgisiz bir qo'rquv hissi bosardi. U xurflardan ozod bo'lish bilan ko'pda maqtanolmaydigan bizning mingboshiday odam
Adam ham burun bir necha marta kelgan vaqtida kutilgan xotinlar kirguncha deraza oldiga borib, iflos va quruq sahnaning xunuk manzarasiga tikilar va shu yerdan tezroq chiqib ketgisi kelardi. Budaf Amin boshi xona ichiga kirganidan keyin o'z ko'zlariga ishonolmadi. Xonalar yaxshilab tozalangan, devorlarga har xil gullarning va yalang'och xotinlarning suratlari osilgan, devordaligini o'ynatib, katta bir soat chiqillamoqda. Ko'ngil bo'lishga qaramasdan, xuliyo rangli, ya'ni pushtupang, qalpoq ostida yorug' fonarlar yonib turadi. Qatorasiga ikki xona, ikkovini bir-biri bo'laydigan eshiklar katta ochiq. Birinchi uy ikkinchidan kengroq. Unda katta bir stol, oppoq dasturxon yopilgan, ustida har xil ovqat, shirinlik va ichimliklar. Ovqatlar orasida yasama gullar, yerda chiroyli bir gilam, kursilar yangi va toza. Bir chekkada oynali, kattakon kiyim javoni, uning chizida oppoq choyshabda, qush parqu tarishli kart, kart oldida yerda poyandoz gilamcha, narigi uyda oppoq choyshabli bitta kart, qush parqu bolish, bitta javoncha, boshqa narsa yo'q. Faqat bunda ham kart oldida poyandoz gilamcha. Har uyning fonari boshqa rang bo'lsa ham ranglar hammasi odamning xirsini qitiqlaydigan allaqanday sirli va g'alati. Devordagi yalang'och xotinning oppoq va tekis fonlari depsinib turganda xuddi joni borday jozib. Kulimsiragan ko'zlari yuqoriga tomon biroz kerilib tushgan qilday ingichka qoshlari havas va o'ynashning choparlari. Qomati olmaday kichkina va tarang. Mingbosh kirgan himon xursandligini ochiq bildirib kuldi. Tomir Yoqubning yelkasiga qoqib turib dedi. O'zma betafroq qitoqlabsan. Kamarni yeching xo'jayin dedi Tomir Yoqub. Ikkala uy sizniki. Hech narsani o'ylamang. Yeng iching, kayf qiling. Sassiq sofining nozli qizi axir bir kun shaytonlashlardan charchaydi. Qachon bo'lsa ham u sizniki. Uni o'ylamang sira. Undan qolishmaydiganlar bor bu yerda. Shu yerda mingboshi shodligidan bo'lsam ekan ochilmoqchi va ko'nglidagi bir sirni Mir Yoqubga ochmoqchi bo'ldi. Bilasanmi Mir Yoqub, men u qizga qiz deb, xotin deb talabgor bo'lsam ekan. Mir Yoqub ko'zlarini keng ochdi va mingboshining yoniga kelib o'tirdi. Nima deysiz xo'jayin? Nima? Eski og'izdan yangi so'z? O'zim ham hayronman. Ashulasini eshitsam bo'ldi deyman o'z ko'nglimda. Ashulasiga ovoziga ishqim bor. Unaqa itlik yo'q. Opa, itlik yo'q sizda ya? Etalda. Nolursin agar. Mir Yoqub irg'ib o'rnidan turdi. Bo'pti bo'lmasa dedi u. Itlikni shu yerda qoldirib, uning yoniga odam bo'lib qaytasiz. Unda qiz sizniki. Bo'ldi xo'jayin. Mana bu yer har qancha itlik qilsangiz ko'taradi. Shu topda o'zining negadir odamlasha boshlagan to'g'risida o'ylab ketib, Mir Yoqubning so'ng so'zlarini eshitmagan bo'lsa, mingboshini ayblash kerak emas. Bu qabih odam so'ng vaqtlarda o'zining o'zi ekaniga ham uncha ishonib yetolmaydi. Men bir aylanib kelaman xo'jayin. Qayerga bormoqchisan? So'ramang xo'jayin, siz aytishingizga qarang. Hamma itligini shu yerga ko'mish kerak, bilasizmi? Kerak bo'lsa o'zingiz bilasiz, mana dedimmi? Shuni bosiladi. U yoqdan odam kirganda tortinmay buyuravering. Hamma narsa bor. Chiqa boshladi. So'ngra eshik oldidan yana orqasiga qaytdi. Xo'jayin dedi unga tomon biroz egilib. Hammasiga bir stakandan quyib berasiz, undan keyin bittasini talab yoningizga olasiz, boshqalari chiqib ketadi, tartib shu. Bittasiga ko'zim to'ymasa-chi, u yog'ini o'zingiz bilasiz. Itlik ham toza joyda ekan xo'jayin. U yerdan chiqib Mir Yoqub nomer egasining o'z uyiga kirdi. Xo'jayin 11 ta xotinining oldidan yasov tortirib 4 martadan o'tkazdi. Qiziq. Mir Yoqub birinchi safarda ularning yuzlariga qaradi. Ikkinchi, uchinchi va to'rtinchi safarda faqat yurishlariga nazar soldi. So'ngra yettinchisini ko'rsatib turib dedi. Mening nomerimga yubor. Men kelgunimcha kinomaftan o'tirsin. Barovga ko'rsatma. Ha, bana bora, banaga tushirtir. Qolganlari narigi nomerga kirib bizning xo'jayinga ko'rinib chiqsinlar. Mir Yoqubning haligi ikkala xonali uydan boshqa o'ziga xos alohida bir xonasi bor edi. Uning ichki ziynati oldida nariga ikki xonali uy ip esholmasa bunga taajjub qilib bo'lmaydi. Chunki Mir Yoqub, Mir Yoqub. Mingboshi esa bir akbarali xolos. Akbarali degan bir odamning yonida hukumat muhridan, zotipas bir itlikdan boshqa narsasi yo'q. Mir Yoqubning kattakon miyasi, o'tkir aqli bor. Mingboshi o'ylaydiki, Mir Yoqub uning quyrug'i. Mir Yoqub ishonadiki, mingboshi tuya. Burniga ip o'tkazilgan, itning uchi sarbonda, ya'ni tuyachida. Sarbonning nomini Mir Yoqub qo'yganlar. Ana, Akbarali degan odam mingboshi bo'la turib, arzimas xotinlar orasida itlik rolini o'ynab yotadi. Shu topda yurt kuysa ishi yo'q, parvoyi falagiga. Mir Yoqub degan kishi mingboshi ham emas, savdogar ham emas, dehqon ham emas. Shunday bekorchi bir odam. 11 taning eng a'losini tanlab qo'yib, o'zi mingboshlikning ishlari, ya'ni yurt qayg'usi bilan piyoda xallaslab, noyib to'ranikiga ketib boradi.
Men Yakup'ga makul bölmeyen 10 hatun kirib, minbaşı min kivaragi noraydı. Minbaşı adam şekildeki it bölgeni için birden hammasi keçeni saladı. Hammasini birden çengeller arası gelmekçi boladı. Kuturup gerisiye sığmagan şiirdeyi hammasini beraber parçalamak istedi. Nihayet maskek bilen ve ham ote ketgan hayvanlarda yine boladigan olchoq, uchko'z, mechkay ve yamlovchi qiz bilan ko'zi ko'r bo'lib hushyor vaqtda qarasang, ko'ngil aynaydigan bittasini ilintiradi-da, o'zi iflos changallardagi ovi iflos, ichki iflos bir-biriga suyganib, taksiz botqoq ichiga botib ketishadi. Maslikda xotin tanlab bo'ladim. Masning ko'ziga mushuk fil, fil mushuk bo'lib ko'rinadi. Kampirni pari qiz qilib ko'rsatadigan tilsimli oyna ichkilikdan boshqa narsa emas. Miryoqub it emas, odam. U yosh bir xotinni bazzoz do'kondan o'ziga toza ko'ylaklik tanlaganday qilib tanladi. Yettinchisi chakka emas. Yuzining tozaligi birinchi qarashdayoq barq urib turadi. Miryoqubning o'sha tanlash chog'ida elektrni o'chirtirib qo'yishi va namoyishni deraza yoniga keltirishi hikmatdan xoli emas. Buni belida kumush kamarbodlargina tushunolmasligi mumkin. Nomeriga esa Miryoqubni yaxshi taniydi. Uning juda mulkil, pisant, gumashda, injiq xaridor, zavqi qayrilgan shinavan deganini yaxshi biladi. Shu uchun yettinchisini tanlaganini ko'rib qo'shnasi Miryoqubning yelkasiga qoqdi. Va o'lma Miryoqub sart bolasi fransuz deb qo'ydi. Chunki 11 xotin orasida yettinchisi bo'lib qo'lga kirgan Mariya Ostrova hali yosh. Yaqindagina yaxshi va najib bir oilaning erkak qizi bo'lgan. Xo'jayinning aytishicha, bir xiyonat uni bu ko'ylarga keltirgan. Xo'jayin ham uni ko'z qorasiday saqlaydi. Miryoqubga ko'rsatdi. Boshqa qancha mincha odamga ko'rsatmaydi. Xotin o'z odam tanlaydi. Yo'q, odam emas, pul tanlaydi. Unga 1,5 million pul kerak. Shuni topadi. So'ngra yiroq bir mamlakatga ketadi. U yerda turmushini boshqa asoslarda quradi. Gunohlariga achchiq-achchiq yig'laydi. Hozir mo'ljallangan summaning yarmidan ko'pi bor. 3 kishi bilan ko'rishib 800 so'm topa oldi. Biror hafta 10 kundan so'ng mo'ljallangan summa qo'lga kelajak va yosh xotin yangi turmushga qarab yo'l solajak. Ana, oshnang vannaga ketayotir, dedi xo'jayin ayvonda o'tayotgan yosh xotinni ko'rsatib. Bitta yaxshi oqsochni tayin qil, ayvon tursin. Xotirjam bo'lma, Yoqub, uning o'z xizmatchisi bor. Men sendan xafaman, yo'g'ay, xafaman, rost aytasanmi, Umar Yoqub, biroz sababi. O'zing bilasanki, bunaqa xotinga pul ayamayman, bilaman. Bilsang, nega boshqa xotinlarga qo'shib ko'rsating? Hatto ularning orasiga qo'yibsan. Xo'jayin xoholab kuldi. Zavqingni sinamoqchi edim, jinni, dedi. O'zim bilardimki, o'shani tanlaysan. Miryoqubning menlik hissi qongan edi, kuldi. 800 so'm ishladi degin, 800 so'm. Sen qancha ishlading? Men biroz ortiqroq. Miryoqubning miyasiga bir fikr kelgan edi. Bir nafas to'xtab o'yladi va darhol qarorini berdi. Chakki emas. U 1,5 million ishlaganda sen 2,000 ga yetkazmoqchisan. Insof ham kerak. Insof kerak kuyar, lekin bunaqa fursatlar ham kam uchraydi. Bizning kasbimiz shu. Fursatni qo'ldan chiqarish o'z kasbiga xiyonat qilish demak. Mendan qancha olasan? Sendan 150 so'm xolos. Unga qanchasini berasan? 50 so'minimi? Yo'q, unga o'zing bilib berasan. Miryoqub o'rnidan turdi. So'zini yelkasiga qoqdi. Shaytonsan, do'stim, shayton. 7 do'zaxga kunda bo'ladigansan, dedi va tez-tez qadam qo'yib ko'chaga chiqdi. Noyib to'ra Miryoqubdan uzr so'radi. Meni hokim to'ra chaqirayotir. Hozir bormasam bo'lmaydi. Kechroq uyga kelsang yaxshi bo'lardi. Xo'p bo'ladi. Ortiqcha ishim ham yo'q. Qog'oz mog'oz bo'lsa olay ketay dedim. Undan keyin sizga bir narsa topib keldim. Yonidan gazetaga yoralgan bir narsa oldi. Juda yaxshi, juda soz, dedi to'ra. Uyda berarsan, Akbar ali qayerda? Miryoqub haligi narsani yana qaytib qo'yniga solarkan javob qildi. Shu yerda, shaharda. Ha, shaharda. Telefon jiringladi. Noyib telefon qulog'ini oldi. Menman, Aleksandr Vasilyevich. Hozir boraman, hozir. Telefon qulog'ini yana joyiga qo'ydi. Shaharda degan nima qilib yuribdi? Gap ko'p to'ra, yaxshi, uni ham uyda aytib berarsan. Xayr, hozircha. Eshikni ochib, Sarkotovni chaqirdi. Ignatyuk, Akbar aliga tegishli qog'ozlar bo'lsa berib yubor. Noyib shoshilib chiqib faytonga o'tirdi. Miryoqub qog'ozlarni olgandan so'ng bitta-bitta bosib hamomga ketdi. Yuvinib, soqol mo'ylovlarini fason qilib oldirib, nomerga qaytgan vaqtida mingboshi ichkari uyda o'zi yolg'iz uxlab yotardi. Stol usti yerlar egasi ko'chgan uydan nishon berardi. Uyning havosi ham buzila tushgan. U yerdan chiqib nomer xo'jayiniga uchradi. Mingboshiga ovqat berildimi? Haligacha berilgani yo'q. Xayr, mayli, o'zi uyg'onib so'rasa berasiz, ammo uyni yopishtirmasang bo'lmaydi, odam buyur. U o'z xonasining eshigini sekin ochib turgan vaqtida yosh juvon kiyimlarini yechgan, kartta uxlab yotardi. Boshi yostiqdan tushgan, sochlari tarqalgan. Miryoqub yana sekingina qaytib chiqib xo'jayinning yoniga kirdi. Borib uyg'ot, do'stim, turib yuvinib kiyimlarini kiysin. Men u bilan to'ppa to'g'ri kartta uchrashmoqchi emasman. Senga nima bo'ldi, Miryoqub, dedi xo'jayin kuldi.
Menga hech narsa bo'lgani yo'q. Mening odatim shu. Men oshnachilikni kartadan boshlamayman. Xo'jayin kula-kula chiqdi. Xotinning bezanishi bir soatga yaqin cho'zildi. Bu orada Mir Yoqub bardosh qilib o'tirsa ham, xo'jayin chajinglanib 5-10 marta borib keldi. Nihoyat Mir Yoqub o'z xonasining eshigini 2-chi marta ochib qo'ydi. Yosh juvon xayr va chiroyli kiyimlari bilan yuvinib, taranib uyning o'rtasida turardi. Elektrikning bilinar-bilinmas qaltiroqchi o'tkir yorug'ida uning oq yuzlari ayniqsa porloq ko'rinardi. Mir Yoqub kirgan hamon salom qildi va xuddi eski bir oshnasi bilan ko'rishayotganday kulib turib ko'rishdi. Xotinning qo'l berishida shu xil xotinlarda bo'ladigan bir loqaydlik bor edi. Sovuq qo'l sovuqlik bilan uzaladi. Ha, eski tanimning yangi xaridori deganday. Mir Yoqubning odatda hamma qo'lni mahkam siqib ko'rishadigan qo'llari bu kichkinagina oppoq va yumshoq qo'llarni ham kuch boricha siqdilar. Faqat bu qisishlar olovsiz va haroratsiz edilar. Ha, chuqur cho'ntagimning ochko'z mehmoni deganday. Butun bu ko'rishuvlar, qo'l siqishuvlar va ko'z tutuvlarda, shuningdek bu ko'rishuvni o'rab turgan sharoitda ma'ni degan narsa topilmasdi. Bu ikkala savdogardan bir ma'ni izlash ayniqsa shu topda behuda urinish bo'ladi. Faqat ikkalasining ikki juft ko'zi bundan mustasno. Xotinning qovoqlariga og'ir bir alam va istirobning ko'lagasi tushgani holda, yoshlik va juvonlikning kuchi bilan berishmay, bo'sh kelmay turgan, yoz osmoni kabi tiniq va toza moviy ko'zlarida kuchli bir savol alomati bor edi. Boshqalariga o'xshamagan xaridor kimsan va nima qilmoqchisan deganday. Mir Yoqubning har qanday xotinni loqaydlik holatidan chiqara oladigan oq-qora va dumaloq ko'zlarida esa bir andisha va o'ylanish hokim edi. Tili ko'midan judo bo'lgan maxluq, nega sen bu yerdasan deganday. Mir Yoqub fonarni o'chirib uning qarshisiga kelganda va ikkalasi bir-biriga havoning tabiiy yorug'iga indamasdangina 1-2 minut tikilishganda, ikkala tomon ham bir-birining ko'zida haligi ma'nini ravshan ko'rdi va o'qidi. Mir Yoqub hali boya nomer egasining uyida bergan qarorini quvvatlash uchun xotinning moviy ko'zlaridan quvvatli dalillar topgan edi. Xotin esa hozirga qadar qilgan ishlari va muomalalari bilan o'zga xaridorlarga ko'p to'xshamagan bu Osiyo odamining o'z aqidasicha ayol ko'zlarida oddiy xaridorlik doirasidan chetkaroq chiqadigan alomatlarni mushohada etardi. Bu odam ham deb o'yladi xotin. Boshqalar kabi cho'ntagining kuchi bilan meni olayotir. Bu ham boshqalar kabi yosh gulbundan bir gulni sotib olib darhol uzajak. O'zgan hamon yana o'sha gulbunning oyoqlari ostiga changma tuproqqa tashlayajak. So'ngra sovuq qo'lini uzatib, loqayt xayrlashajak. Balki xayrlashib ham o'tirmasdan burilib ketajak. Bir umr uchrashmaslik uchun ketajak. Chunki Lusli Bayashev kabi. Shundan so'ng bir onda o'tgan haftadagi uchrashuvni ko'z oldidan kechirib oldi. Shu nomerning shu xo'jayini kechasi soat 2:00 buning eshigini sertib ochdirdi. Bu yechinib yotgan edi. Turing, Mariya Stepanovna, dedi. 3-chi nomerga kiring, tez. Aytgan summangizni tez to'latadigan bir olijanob kishi bor. Sizni kulib yot, sizni kutib yotibdi. Xo'p, hozir kiyinib taranib boraman. Yo'q, dedi xo'jayin. Yo'q. Ayvonda hech kim yo'q. Choyshabni yopinib o'tavering. Kiyimsiz ham go'zalsiz kuldi va hayron bo'lib turgan xotinning yelkasiga kartadagi choyshabni tashladi-da, quchoqlab ayvonga olib chiqdi. Yangi kasbning bunaqa dag'al talablarga o'rganmagan yosh juvon o'shanda butun tanining sirdir qaltirab borayotganini sezdi. Uning yosh va tarovatli tanadan hali sofligini saqlagan yeyilmagan ruhidan norozilik faryodlari yuksalardi. "Uvishdingizmi?" dedi xo'jayin mahkamroq quchoqlab. "Yo'q," dedi juvon lablari titragan holda. "Ko'nglamaymaydi. Bu qadar olchoqlik." Xo'jayin darrov to'xtadi. Ayvon ustunidagi xira chiroqning shu'lasida yosh juvonning ko'ziga tikildi. "Olchoqlik?" deb takror qildi xo'jayin. Mehnatsiz oson pul topmoqchi bo'lganlar menlik hislarni o'z oyoqlari bilan tepkilashga majburlar. Dunyoning ustuni pul, pul topish qiyin. Oson pul topish olchoqlik bo'lsa, mardikorlik qilishga nafsingiz ko'nadimi? Ana ko'chada Tursunboy degan sartqorovul bor. Hali ham ko'cha supurib yuradi. 6 so'mlik oylik oladi. O'shaning ishini qilishga o'zingizni ko'ndira olasizmi? Xursand. Vaqtichoq. Qachon ko'rsangiz ashula aytadi. Mening oqsoch xotinlarim bilan o'ynashadi. Topganini o'shalarga sarf qiladi. O'zi doim och. Yosh juvon boshini quyi egib, yuzini chapga burgan va borgan sari qaldirash kuchaygan lablarini o'tkir va oppoq tishlari o'rtasida qisardi. Behuda gaplarni tashlang. Yarim soatdan so'ng qo'lingizda bankning ko'p summali cheki bo'ladi. O'shani so'rib-so'rib o'pingiz. Orqa tomonni o'ping, yo'qsa nomer o'chib ketmagi mumkin. Ona bolasini, oshiq ma'shuqini, bulbul gulni, badaviy devasini, sarlashkar qilichini o'pganday o'pingiz. Nega kim hamma gap o'sha chekda, chek bankada. Banka pulning markazi. Pul agar haqiqatli topingiz bo'lsa, Alloh qoziyul hojat.
Eshikni ochib, bu yosh xotinni hatto bir daraja qo'pollik bilan 3-nomerga kiritib yuborib, xo'jayin eshikni astagina yopdi-da, shunaqa xotinlarni qashqarlik mardikorlar bilan birga g'o'za chopig'iga yuborsang, ayni saraton issig'ida, deb g'uldirandi. Bu xotin shu topda faqat bir narsaga muhtoj edi, isinish. Yozning dim va iliq kechasida paydo bo'lgan bu g'ayritabiiy titramani to'xtatish. Bu bir. Ikkinchidan, o'qitaga tushgan vazifani naridan beri bajarish. Bu yerda vazifaning go'zalligi, muloyimligi va yoqimliligini surishtirib turadilarmi? Bu yerning qonuni qattiq. Unga e'tiroz qiladigan, gap qaytaradigan kishilarni u o'z doirasiga olmaydi. Kirdingmi, bo'ysunsin, deydi va o'zicha u ham haqli. Ko'ngilni g'ash bosadigan kichkina va yalang'och xonaning panari o'chirilgan. Hech narsa ko'rinmaydi. Qanday yaxshi, kechaning bitta fazilati, qorong'ulikning bir yaxshiligi shu. Ayvondagi xira fonardan bir siqimgina xira shu'la tushib, eski va bo'yog'i o'chgan kartni, kart yonidagi kursini, kursi ustidagi bosma ildi tasmali shamni, ya'ni tasmali sham. Kursi oyog'idagi bir juft rangi belgisiz yarim botinkani zo'rg'a-zo'rg'a yoritardi. Eshik ochilishi bilan kartda yalang'och yotgan erkak boshini ko'tardi, bir qimirladi, yonidan joy bo'shatgan bo'lsa kerak. Yosh xotin kartni ko'rgan hamon hech bir o'ylab turmasdan choyshabni yerga yig'itib yot erkakning begona qo'yniga kirdi. Buncha sovuqsiz, dedi erkak xirqiroq ovoz bilan. Xuddi muz. Xotin indamadi. U hali ham lablarini tishlardi. Tong otib uy ichi yorishganda xotin o'rnidan turdi va darrov choyshabini yopinib orqasiga qayrildi-da ustachilib yotgan erkakka ko'z tashladi. Tarvuz singari yumaloq semiz qorni solinib tushgan. Ikki beti, ikki beti sergo'sht bo'tmi, kichkina va ma'nosiz ko'zlarga ega bir maxluq pishlab nafas oladi. Xurrak tortib uxlaydi. Ana u ham uyg'ondi. Joydan turmasdan boshini biroz ko'tardi, kuldi. Buncha xunuk kuladi. Ikkita tishi, ikkita tilla tishi uchayotgan cho'qqa o'xshaydi. Juda siyrak bo'lgan sochlari chala o'rilgan ikkinzor kabi. Nechuk men butun bir kechani shu bilan o'tkaza oldim, dedi xotin o'z-o'ziga. Yana lablarini tishladi. Beriroq kelishi, dedi erkak. Xotin qon chiqar darajada shiddat bilan lablarini tishlagan holda o'ylab o'tirmasdan qumondonga itoat solgan soldatday katga yaqin bordi. Egil biroz xotin ekan. Chakki emas, dedi erkak xursand bo'lib kuldi. So'ngra qo'li bilan deraza tokchasiga ishorat qilib. Ana chek, dedi. Yana boshini yostiqqa qo'ydi. Xotin tezgina chekni olib, xayrlashmasdan uydan chiqdi. O'z uyiga kelgandan so'ng darhol oynaga qaradi. O'z aftidan qo'rqib ketdimi bilmadim. O'zini kartga tashlab xungir-xungir yig'lashga tushdi. 300 so'mlik chek qo'lidan tushib, allaqaylarda to'ntarilib yotardi. Shu uchun mir yoqib, boshqa xaridorlar kabi qaray olmasligini bu yosh xotin o'zi ham bildi. Bu hech bo'lmasa, olgan molini qadrlay oladigan savdogar muomalasini qildi-ku, deb o'yladi. Xotin kishiga nozik tarbiyali bir fransuz kabi yaqinlasha bildi-ku. Koshki hamma xaridor shunday bo'lsa. Bu xotin o'zicha haqli albatta. Qullari nurmasdan yaxshi gapirib ishlatadigan, urganlar kunda 15 soat ishlatsa, yaxshi gapirib kunda 20 soat ishlatadigan xo'jalar ham bo'ladi-ku. O'tir, dedi Miryoqub sensirab. Fonarni yana yoqdi. Stolning past tomoniga o'zi o'tirib, to'r tomonda unga joy ko'rsatdi. O'tirdilar. Xotin o'z vazifasini yaxshi bilganligidan shu topda gap emas, ish kutardi va bu taqdirlanishning sababini anglay olmasdi. Har qanday original tip bo'lsa ham maqsad belgili. Bu joyda o'zga maqsad bo'lishi mumkin emas, deb o'ylardi. Miryoqub bo'lsa, nima deyishga hayron bo'lib bosh qotib o'tirardi. Bu odam xalq orasida zakonchi hisoblangani bilan rus tilini maqsad anglatarlik bilmaydi. Qarshisida Osiyo bilan yaqinda tanishgan bir nozik rus xotin. Osiyo bilan yaxshi tanishganda ham sarf tilini o'rganishga tanaffur qiladimi? Zohirda bu narsaga dalolat qiladigan hech bir asar yo'q. Bu xotin men bilan fransuzcha gaplashsa gaplashadiki, sarcha bir so'z ham bilmaydi, deydi o'z-o'ziga Miryoqub. Holbuki aytadigan ancha so'zlar, so'raydigan ancha gaplari bor. Bu xotinga boshqa shu xil xotinlarga qaragan singari qaray olmasligiga uning o'zi ham ishonib qolgan. Boshida boshqacha planlar aylanadi. Nihoyat, shirin maydan bir qadaqchasiga to'ldirib, uning oldiga qo'ydi. O'zi yarim qadaq aroq qo'ydi. Ich, dedi Miryoqub yana sensirashda davom etib. Birinchi marta sensiraganida negadir qunt qilmagan xotin bu safar hayrat aralash ranjib qo'ydi. Bu osiyolik ham sen bilan boshladi, dedi o'z-o'ziga. Cho'qishtirib eshitdilar. Miryoqub endi bir ish qilib maqsadini anglatishga bel bog'ladi. Ruschaga sira o'xshamagan bir til bilan ko'proq qo'llariga va yuz ko'zlariga zo'r berib maqsadini anglatishga kirishdi. Xotin qotib-qotib kular, yuzlari cho'da yonib qizarar, Miryoqubning qistov bilan shirin maydan biroz-biroz xo'plab qo'yib so'ng tinglardi. So'zlar boshda Miryoqubning g'alati savollardan iborat bo'ldi. Qachon jo'naysan, dedi u. Bu birinchi aytilgan so'z edi.
Xotin anglamadi, boshini chayqadi. So'ngra bir yoqib qo'l ishoratlari bilan birga haligi so'zni yana takror qildi. Qayerga dedi xotin. Men bilmayman, o'zing bilasan. Bu narsa xotinni butunlay yangratib qo'ydi. Nima demoqchi bu sevimli aziyat? Bir yoqib maqsadini anglatolmasdan savolni boshqacha qilib berdi. 1,5 mingga yetdimi? Yo hali ham 800mi? Xotin tushundi. U shoshib qoldi. Nimalar deydi bu g'alati aziyat? Menga 1,5 ming so'm pul kerakligini, hozir faqat 800 so'm yig'ilganini qayerdan biladi? Muammo, muammo. Bora-bora kerakli so'zlar osonroq topiladigan, boshqacharoq so'zlar bilan aytilgan mavhumlar ham ikki tomonga yengishladigan. Qo'l va yuz ko'z harakatlari ko'zga tanish ko'rinadigan bo'lib qoldi. Xotinning yoqimli jaranglab chiqadigan quvnoq ovozi bir yoqubning tanlariga igna botganday botar, lekin nihoyat darajada kayfini keltirardi. Bir yoqub nomer xo'jayinining uyda bergan qarorini mustahkamladi, ya'ni bu juvonni o'zi bilan birga bir joy o'ynatib kelish uchun Qrimga olib ketadigan bo'ldi. Qrimdan so'ng qo'liga 2,000 so'm pul beradi va mumkin bo'lsa Petrogradgacha olib borib qo'yadi. Undan nari bu xotin haligi pulning kuchi bilan Germaniyaga, dushman mamlakatiga qochadi va unda badavlat akasiga qovushadi. Bu so'zlarni Umar Yoqubga ko'nglining yaqinligidan aytdi va sirlarning ochilishining halokatiga sabab bo'lishini ham qayd qilib o'tdi. Umar Yoqub deraza tokchasidan eski bir kulgili jurnalni olib, undan tuya suratini topdi va tuya ko'rdingmi? Yo'q degan chuchman maqolni anglatmoqchi bo'ldi shekilli. Ko'rdingmi? Yo'q dedi xotinga. Bu so'z ruschada video niyat shaklida chiqqanligidan xotin ko'rganman, video deb javob berdi. Xotin uning jon kuydirib gapirgan gapini anglamagan edi. Bir yoqib qizidi. Barmoq bilan tuya suratini bir necha marta turtib, yana o'sha savolni takrorladi. Xotin bu dafa ha-ha, ko'rib turibman, vijju, ko'rib turibman deb javob berdi. Xotin uning jon kuydirib gapirgan gapini anglamagan edi. Bir yoqib qizidi. Barmoq bilan tuya suratini bir necha marta turtib, yana o'sha savolni takrorladi. Bir yoqub tajang bo'lib o'rnidan turdi. Tezgina xotinning yoniga o'tib, tuya suratini yana qattiqroq turtib ko'rsatdi. Barmog'ini og'ziga qo'ydi. Biroq shu ko'yicha jim qolgach, yana shu savolni takrorladi. Xotin bir yoqubning shu qadar zo'r berishlari bilan maqolning mazmunini anglay olmasa-da, uning nima demoqchi bo'lganini anglagan edi. Ayyor, lekin bu vaziyat deb o'yladi. Demak, sirni hech kimga aytmaydi. Tuya kabi doim jim qoladi. Shu uchun o'tirgan joyida boshini ko'tarib bir yoqubga qaradi. Ko'zlari o'ynagan va muloyim kulgan holda tushundim, tushundim, rahmat sizga dedi. Shu bilan Yoqub ham tinchlanib, yana o'z joyiga turdi. Bu xotin o'zi yosh bo'lsa ham esi joyida edi. Ko'p erkaklarning shirin tillari, birinchi otoqqacha qaldiragani, yotoqdan tura-turmas yuzlari bo'lishib haligi tilning aksiga aylana boshlashini yaxshi bilardi. Gimnaziyaning so'ng sinfini bitirolmay qolgan bu qiz gimnaziyada fransuz tilini tuzuk quruq o'rganib, hamdasani durustgina o'zlashtirib chiqmagan bo'lsa-da, ishqiy romanlarni ko'p o'qigan edi. Arsibayshevning taraqlagan davrlarida o'rtoqlari bilan birga butun kecha uxlamay o'sha sevimli yozuvchini o'qir va kechalari poytaxtning keng parklarida har bir uchragan erkakni bir oshiq xayol qilib, har bir onasi og'zidan ketmagan tentak gimnazistni bir ozitqi deb bilardi. Izoh: Arsibayevmi? 20-chi asr boshlarida axloqiy buzuqlik tashviq etilgan asarlar bilan mashhur bo'lgan rus yozuvchisi. Bu yana tag'in yovvoyi bir aziyat. Buning gapi va'dasi bormi? Ertaga unutadi. Ertagayoq o'zining 40 ta xotindan iborat ichkarisiga o'zi choysak, garemiga kiradi ketadi. Topib bo'ladimi? Uni nomi yo'q va nomeri yo'q. Bir-biriga o'xshagan ilang-pilang ko'chalarda deb o'ylardi xotin. Birozdan so'ng bu fikrga o'zi qarshi bo'ladi. Buning maqsadi kart bo'lsa, ana kart. Men amirga hozir nima uchun so'z qiladi-yu, ish qilmaydi. Yo'q, bu boshqa erkaklarga o'xshamaydi. Shunday bo'lsa ham qo'lda bir dastak bo'lishi kerak, xotin o'yladi va dedi. Sizning bu yaxshi gaplaringiz meni qondirdi. Faqat bu gaplarning ertaga ertamanana kul bo'lib ichmasligi uchun. Birorta dastak bormi? Dastakmi? Bilmadim, siz ko'rsating. Men yo xo'p yo yo'q deyman. Gaplaringiz rost bo'lsa, meni ishontirguncha menga tegmaysiz. Boshqalarning ham tegmasligi sharti bilan. Xotin, men bir kechadagi zolim hukmdorlarga o'xshagan bu mutasib musulmonning shu qo'ygan shartidan shu topda juda norozi edi. Faqat bu joyda, bu binoda u shartni bajarish mumkin emas. Shu uchun ertasi kuni bir yoqub hisobiga shaharning eng a'lo nomeriga ko'chadigan bo'ldi. Bir yoqub qattiq va'da oldi. O'zi ham qattiq va'da berdi. Bir haftaga qolmay, jo'nab ketishga jazm qildilar.